Assalomu alaykum. Bugungi davramiz qatnashchilari, aziz mehmonlar, akalar, ustozlar, barchalar ushbu bugungi chiroyli kechaga xush kelibsizlar. Kechamiz sababchisi Oybekjon ukamizga ilohim Allohdan chiroyli umr, barakotli umr tilaymiz. Muqrayotgan oilalari ilohim chiroyli O'zbekistonimizda chiroyli oilalardan biri bo'lsin. Oybek o'zi juda ham yaxshi yigit, juda ham yaxshi ko'ramiz. Ukamizni juda ham san'ati ham, o'zi ham juda ham tilloy yigit. Hurmat qilamiz. Ilohim o'g'il farzand bersin, farzandni ham to'yda shunaqa chiroyli barchamiz yig'ilish nasib etsin. E'tibor uchun rahmat. Avvalambor assalomu alaykum. Mana shu fayzli davrga yig'ilgan azizlar, fursatdan foydalanib Oybekjonni to'ylar bilan chiroyidan tabriklaymiz. Oybekjonga baxt saodat tilaymiz. Oybek baxtli bo'ling, battar bo'ling. Bu ishni qaytarib qilib yurmang. Bitta bo'ladi. Baxtli bo'lsin, xonadonda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. O'tkir aka ham tanajoni sog' bo'lsin, Farziyo guruhi ham gullab yashnaversin, Hoja aka ham undan da yashnab ketsin, Azam aka ham qo'llari dard ko'rmasin. Shuhrat aka, siz nom beradingiz. Shohmashlar, biz hammamiz bitta odammiz-da. Davraga taklif qilamiz. Marhamat, chiroyli qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Ha, qo'shiqlarni eshitganmiz, o'yinlarini ham ko'raylik bo'ladi. Marhamat. Hasiyate dukao kire, haramzade marge kire, hasiyate dukao kire, haramzade marge kire.